Assalomu alaykum qadrli futbol sevar do'stlar. Sevimli futbol kanalda o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari, eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib qo'yishingiz mumkin. O'zbekistonlik yarim himoyachi Doston Hamdamov yozgi transferlar oynasida Paxtakor jamoasiga qaytdi. Paxtakorga qaytish haqida intervyuda quyidagicha fikrlarini bildirib o'tdi. Paxtakor bu doim sovrinlar, kuboklar uchun kurashadigan jamoa. Shuning uchun hamma vaqt o'z oldiga eng yuqori maqsadlarni qo'yib keladi. Xudo xohlasa, bu yil yana O'zbekiston chempioni bo'lsa, kelasi yili Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etadi. Aynan shu sababli ham Paxtakorga qaytdim desam ham bo'ladi. Ha, menda boshqa variantlar ham bor edi, lekin men uchun eng yaxshi variant Paxtakor bo'lib turgan edi. Ammo uzoq kutgim kelmadi. Transfer oynasi yopilishiga vaqt bor edi. Paxtakorning mashg'ulotlari va o'yinlari boshlanib ketgani uchun ham yana shu klubga qaytganim yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Sloveniyalik murabbiy Srechko Katanets bilan kelishuvga erishgandan xabaringiz bor. Sloveniya terma jamoasi bilan Yevropa va Jahon chempionatida qatnashgan ushbu mutaxassis shartnoma imzolash maqsadida bugun tunda yurtimizga keladi. Katanetsning O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbariyati bilan uchrashib, shartnoma tuzishdan tashqari keyingi rejalarni ham hal qilib olishi ko'zda tutilgan. Eslatib o'tamiz, 58 yoshli murabbiyning oxirgi ish joyi Iroq terma jamoasi bo'ldi. U iroqliklarni Jahon chempionati 2022 saralash bahslarida 3-chi bosqichga olib chiqdi va shu yilning boshidan beri maosh olmagan bois majburan o'z lavozimini tark etdi. Srechko Katanis endilikda O'zbekiston milliy terma jamoasini boshqaradi. Roma jamoasi ustozi Jose Mourinho intervyu davomida Eldor Shomurodovning transfer borasida ham to'xtaldi. Nima uchun biz Eldorning transferini amalga oshirdik? Chunki bizga ko'proq umumiy harakat, tezlik va hujumda harakat kerak edi va biz ushbu transferdan 100% qoniqdik. Qiziq narsa, ushbu transfer amalga oshirilgandan so'ng biz kutilmagan reaksiyani ko'rdik. Chunki bugungi transfer bozorida shunday yaxshi futbolchi bilan shartnoma imzolash yaxshi natija hisoblanadi deya Jose Mourinho fikrlarini yakunladi. Eldor Shomurodov esa Rim markazida ko'rkam uyini ijaraga oldi. 2000 kvadratga yaqin maydonga ega uyda kattagina basseyn, parkovka va 5ta yotoqxona mavjud. Tribuna uz muxbirining aniqlashicha, oshxonasidan bassenga chiqish mumkin bo'lgan. Bu uy Chelsea bilan Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'lgan murabbiy Roberto Di Matteo'ga tegishli. Sobiq futbolchi bu uyni Latsiyoda o'ynagan vaqtida sotib olgan. Shomurodov shu vaqtgacha mehmonxonada qolayotgan edi va futbolchi oilasi bilan o'zini erkin his qilish uchun kvartira emas, hovli ijaraga olishga qaror qilgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.